Yuzimda charchoq, mayda ajinlar va qurish belgilari ko'paya boshlaganda oddiy parvarish yetarli emasligini angladim. Shunga men Faberlic'dan Hyaluron seriyasini tanladim. Ushbu 5 bosqichdan iborat bo'lgan naborni Faberlic Baybonudan xarid qildim. Umuvvalqasi gipoallergeniya terini chuqur tozalaydi, lekin namlikni saqlab qoladi. Peeling skatkasi yumshoq g'ildirash orqali o'lik hujayrani tozalaydi. Terining nafas olishini tiklaydi. Haftada 2 marta ideal tanlov. Ko'z uchun krem yengil tekstura, tez so'riladi, terini namlab yorqin ko'rinish beradi. Kechki krem hamda kunduzgi krem. Men albatta kechki kremni ishlatdim, chunki bu kechki uxlat bo'lgani uchun. Uxlash vaqtida terini tiklaydi va uyg'onganingizda silliqlikni saqlaydi. Faqat 5 bosqich terini butunlay o'zgartiradi. Siz ham sinab ko'ring va bu kosmetika emas, bu parvarish falsafasi.